Ijara so'rab yurgan obunachimizni Urganch shahrida 4 qavatli binamiz 3-qavatini ajoyib xonamiz alohida alohida 3 xona kvartal ijarasi. Lokatsiyani to'g'rimiz, obunachilarimiz, vokzal, avtoshoh bekat, bu tomondagina turk kompleksi yangi ochilgan. Bu tomonda Kola zavodiga yetadi yo'limiz. Shu yerda shahar elektrosiga yetadi yo'l. Shu домimizda joylashgan ekan. O'zini парковка si, bolongohlari bor. Esa ichanlar bilan to'liq tushuntirib o'tsak, obunachilarimiz. Endi, obunachilarimiz, xonadonimiz podyezddan yurishgan uch xonadondan yaqinda sotib oldi, endi mulk egasi ijara berdik. Xullas, uzun koridor, berimizda раковина miz joylashgan ekan, kafel bo'lgan, devorlarimiz обои, потолок larimiz натяжной, avtomatlar yerda joylashgan ekan. Oshxonamiz, ikkita спальня miz joylashgan. Oila, аккуратный insonni qo'yamiz ijara. Berimizda холодильник o'ris firma, LG firmani televizorlari, Artel firmani, bu yerda kir mashina 6 kilolik мойка, gaz plitamiz, вытяжка miz, yana havo tozalovchi bor bu yerda. Двухконтурный котел imiz o'zlanasi yaxshi mahsulot, Ayel Ferhini gaz hisoblagichlarimiz shu yerda joylashgan. Oyoq laminat pol, eshiklarimiz alomuza eshiklarda. Yana joylarimiz, obunachilar. Endi bu kattalar xonasi balkona ega, bu yerda yana matraslar tashlab, спальный, bu yerda вагончик shkafimiz joylashgan ekan. Xullas, Wi-Fi ishlab turibdi hozirgi kunda. Endi bu jajji bolajonlar xonasi bo'ladi. Oynanamiz решётка bo'lgan. O'sha mumkin, obunachilar. Bu yerda mana ajoyib натяжной etilgan ekan. Санузел larimiz ahamiyat berdik. Yana санузел larimiz, vannamiz bo'yina, unitazimiz, раковина miz, aristonimiz bor ekan. Wi-Fi bu yerda endi chiroyli kitob javonasi o'tirgan. Endi oxirgi xonamiz bu mehmonxonamiz edi. Mehmonxonasi ham keng tushgan, televizorlarimiz, konditsionerimiz bor. Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaveringizlar, kelishtirgan holda ijara qo'yamiz. Lokatsiya Manej, obunachilar, shahar Elektroset. Esa 99 074 46 41, 91 423 06 06 aloqasiga. Shuning kvartal ijara beraman, sotaman desa, bemalol sotib bir ijara qo'yib berish doim xizmatdamiz. Sog' bo'ling, omon bo'linglar.